Donald Trump saylov kampaniyasidan beri ayrim ommaviy axborot vositalariga hujum qilib kelgan. Ba'zilar prezidentlikka saylanganidan so'ng uni og'irroq bo'ladi deb o'ylab xato qilgan ko'rinadi. You are fake news. Go ahead. Prezident matbuotni o'ziga qarshi kampaniyada ayblab, ayrim jurnalistlar bilan deyarli har kuni olishib turadi. As you know, I have a running war with the media. Xabaringiz bor. Matbuot bilan urushim tugagani yo'q. Jurnalistlar dunyodagi eng yolg'onchi odamlardir, dedi u. Amerikaning oldingi prezidentlari ham matbuot bilan tez-tez to'qnashib turgan, ammo Tramp darajasida emas. Washington siyosatini 1964 yildan beri o'rganib kelayotgan George Washington universiteti professori Steven Roberts matbuotga bunchalik yopishib olgan prezidentni eslay olmayman, deydi. Trampning 1987 yilda nashrdan chiqqan Kelishish san'ati deb nomlangan kitobida yozishicha, matbuot hamisha yaxshi materialga, sensatsiyaga chanqoq bo'ladi. Davlat rahbari o'sha paytlariyoq matbuotdan foydalanishni yaxshi bilgan. Tramp matbuotga birinchi bo'lib hujum qilmayman, hujumiga qarshi javob beraman, deydi. Ammo Tramp biografi Gwenda Blair uning bu gapiga qo'shilmaydi. Something that I think is easy to forget. Trump kurashishni, janjallarni, agressiv, tarang, mojaroga to'la muhitni yaxshi ko'radi. Odamlar Trump hujumlarga javob qaytarib, so'ng o'ziga keladi deya yanglish fikrlaydi. Ammo u janjallarsiz yasha olmaydi. U uchun normal holat bu, deydi Tramplar oilasi kitobi muallifi. Oq uyda bunday strategiya ish beradimi yo'qmi vaqt ko'rsatadi. Prezidentning reytingi past bo'lishiga qaramay, ommaviy so'rov natijalariga ko'ra, amerikaliklarning Tramp ma'muriyatiga ishonchi matbuotga qaraganda yuqori. Odil Rozaliyev, Washington.